2014-yil Nexia'dan tushiryapmiz. Краска lar qanday? Chiroqlar ishlangan mayli. Sonus трамблёр. Balon kerak ekan, a? Polo qaytgan. Necha пробег? 124. 124 000 пробег. Аккуратный ekan salonlar. Orqasini ochib berasizmi? Ochiqmi ya? Metanchilik? 80. 80lik metallari bor. Zapaskisi ko'rayotgan. Zapasi yo'qmi? Bor ana kiyimda. Ha, buyog'im dedik. Zapaskalari bor. Краска lari qanday buning? Краска si bormi yo'qmi? Merezi sirtlar ishlangan. Mana shunday yerlar ishlanganda страшный yo'q. Mana shunday merechi yerlar ishlangan dedik. Bir oyning mashinami? Puluncha so'm? 60 aytibmiz, kelishib beramiz. 60? Balon qaytib beramiz. Qanchaga bitadi? 55 ga bitami? Naqd ustida ishlasan. Kelishamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerlar 90dan 90dan 424 44 40. 44 40. 2020 yil Cobalt'dan tushiramiz. Краска lar qanday? 79 000 пробег. Monitorlari bor. Stop monitor hamma narsasi tayyor. Stop stop bormi? Bormi? Bor ekan. Полик bor, чехол yo'q. Аккуратный degan salonlar. Шумка si bormi, yo'qmi? Bor, hamma sumkasi. Bormi? Metanchalik bormi metan? Metan 4-paketda bor. Tayyor. Kazak ol, Karakalpak ol, hemmemiz bir milletmiz. Puluncha so'm? Pulni 127 million aytib turibman, kelishib aytib beraman. Qancha qaytasiz? Kelishib beraman telefonlashib. Kredit, barter Barter hamma narsa bor. yetmaganda turar. Havo qarashamiz ikki. Telefon nomerlar Telefon nomeri 97 dan 033 44 77. 44 77. Cobalt so'raganlar bo'lsa, tayyor Cobalt. 2016 yil Largosdan tushirib o'tamiz. Mana shu yerdan yosh bola sal tirmalabdi. Balonlar toza. Nechalik baloni? Qora ekan. 15lik balon. 15lik balon. Пробег necha? 360 ming пробег. 360 ming пробег. Полик чехол lari bor. 7 места liq. 7 места. Ha. Metan bormi? Propan. Propan, ha? Propan. Ichari- Propan. Ha. 60lik propan. Orqasini ham ochib, aslam orqasi? Havo ochildi. Kelib. 7 места, аккуратный ichlari, salonlari. Puluncha so'm? Puli 120 120 so'ramiz. Birinchi esimi mashina tiniq гарантийный mashina. Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi. Tekshirib olaversan, родной краска. Kamlik yo'q. Telefon nomerlar? Telefon nomer 95 dan 191 74 64. 74 64. Evet, toza motor qo'yilgan. Renault motor. 2015 yil Spark. 65lik yangi metallar. Чехол lari. Salon ko'rinishlari. Motor nechalik buni? 1.2 ekan, o'zbek motor. Ha, 1.2. ABS bor, konditsioner bor. Ha. Konditsioner, ABSlari bor deydi. Краска lari qanday? Краска si bormi? Ustasini olib kelib tekshirtirib olaveradi o'shanda. Bor. Deb olaveradi. Puli so'm? Pul 75 aytib turibman, kelishib beraman. Bor, 75 million. bor. Qanday mashinalar? Shu Daewoo'da O'zbekiston mashina. Kredit yetmaganiga qarashar. Hava qarashamiz, bir kelaversiz zvon etib. Bor. Telefon nomerlar? 97dan 188 00 21. 00 21. Siporish so'raganlar xabarlashaverasizlar.